Assalomu alaykum, Damas ishqibozlariga. Mana, 19 oktyabr, Farg'ona moshina bozoridan. O, kalpaklari nima deyapti buni? Bitta ko'rib qo'yinglar, ballonlarni ham shu eng qimmat ballondan qo'yib. Чехол larga qarang, mehnatlar uchun bitta layk bosmasalar bo'lmaydi. Mashinani qaranglar. Тебя не видели, ничего тебя 25. родители. Возомнила ты себя принцессой. Yangi mashina. Katta bolalarning mashinalari ham xijolat buni oldida. Это истеричный. У тебя Полный шумка mashina, кругом шумка. Ana. Mashinani endi ajoyib mashinaga bahosi 5. Buni nechi puli? Ular aka, 9000 dan tushib beramiz. 9000 kami bor, a? Ha, shu kabi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 90lik. 007. 007. 48 47. 40 48 47. Barakasini bersin. Bittadan layk bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar mashinani turishlariga.